Tamam. Narxlarga Romitandan boshlab O'zbekiston she'dan Toshkentdan olib Toshkentga vizit tashlayapmiz. Ves O'zbekiston bo'ylab Romitanni sentridan vizit bo'lyapti. Temirchilarni zo'rman degani bu yoq endi sindira-sindir ketdi. Turbani ana shunchaginasidan boshlab mana shunchaginasiga desangiz ham topib beradigan joyga yetib kelganmiz tog'ajon. Armaturni ham mana bunchasidan ana shunchasini so'raysizmi? Stroykaga ketadigan libo bitta mahsulotingizni gulnimi, rezagi, misol listlarimi, qanaqasini so'raysiz, azvi so'raysizmi tog'ajon, nimasi kerak bo'lsa kraskasini hammasini tug'ilib o'sgan joyga Rometani sentriga Jahon akamizni temir bozoriga yetib kelganimizda bu yoqni operator ko'rsatasiz xilma-xilidan 2dan boshlab to 10gachami bu yoqda turbani kattasi kichigi ana bunga o'xshagan mana bunga o'xshagan tog'ajon stokaga ketadigan vintlaridanmi, rossiyasidan tog'ajon hammasidan listlarni ham turi xilma-xilidan eski rossiyskiy so'radiganlar bo'lsa, eski ugonliklarmi, eskisini balechiga bo'lsa, mana bunaqa shivlerlarni ham bo'lib zo'rlardan tog'ajon kelaverasiz. Narxlarni ham optim, ulgurji narxlarda. Buxoroni любой joyni so'rab, qiziqib kelaverasiz. Eng birinchi qo'l, birinchi optim joyga biz yetib kelganimizda pastda tog'amni raqamlarini qoldiramiz. Gullarni ham o'zi video obzorni bitta ko'rsatib o'tamiz.